Bolalar, Planeta O'zbekiston kelyapman. Короче, ya adres oluvdim bugun. Dam olaman. Чё-то, блядь, rasm cho'qimayapti, bormi? Не то joy. Вроде mana ko'rsatgan. Ну, блядь, u joyga o'xshamayapti, короче. И, aka shu ekanlar-yu, брат. Ey, aka, assalomu alaykum. Bormisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Tinchmisiz? Tuzukmisan? Ko'rib qolaman deb o'ylagandim, aka. Короче, hozir ishlar bilan keluvdim, mana bu yoqqa adres urgandim, брат, чё-то topolmayapman. Nima bo'lyapti, Shu uka? joyga borib, ozgina dam olaman. Voy, ukam, yeb qo'yibsan-ku. Senga eski rasm tiqib yuborishdi, ukam. Yangi adres mana bu yoqda. Yur mana bu yoqqa. Ko'tar videoni, ko'tar. Mana bitta chap tomonga mana. Mana bunaqa alkogol, mana vino, mana Shu joyda. Mana bu yerda kelishimizni Furqat park перекрёстка sida. Furqat park напротив. Следующий, следующий. Вот это Pepsi magazini bilan vino bo'lsa, adashib qolgansan, ukam, eski rasm tiqib yuborishdi senga jonidan. Yaxshisiz bor ekansiz.